Assalomu alaykum. Agar sizga YouTube akkauntga biznes uchun kerak bo'lsa, ish yoki biznes uchun bosasiz mana. Tepadagi shaxsiy foydalanish uchun bosmaysiz. Shuni ustiga bosganingizdan keyin bizga bitta oyna ochiladi. Unga ism, familiyangizni kiritasiz. Mani ismim endi Shahriyor. Shahriyor deb yozaman hozirga. Pastga familiyangizni yozasiz. O'tgandan keyin bu yoqqa yilingizni, oyingizni va kunini, jinsni, yana keyingisini bosasiz, yana bitta oyna ochiladi o'zida. Bitta shaxsiy foydalanish Gmail'ini bosasiz. Shaxsiy Gmail yaratish. O'shani ustiga bosasiz. O'zingiz xohlagan anavini yozsangiz bo'ladi. Misol meni tug'ilgan sanam va oyimni qo'yaman. Boshqa oyna ochildi. Bu yerga parol qo'yasiz. Parol qo'yganingizdan keyin parol qo'ydingiz uni. Hozir bu ismga kod bo'lmaysa ekan. Shun o'zim boshqadan kod qildim. Ko'rishingiz shart emas, o'zingiz xohlagandek parol qo'ysangiz bo'ladi. Mana keyingi oynamiz. Keyingisini bosasiz. Pastga tushirib, rozimonni bosasiz. Gmail ochganimizdan keyin Gmail ochildi. Rozimonni bosasiz. Mana bu yerdan chiqasizda, YouTube'ga kirasiz. Kirganingizdan keyin o'sha ochgan Gmailingizni ustiga bosasizda. Kanal yaratish. Mana hozir ko'rsataman. Kanal yaratish. Ustiga bosasizda. Kanal yaratish bor mana. Eng pastida kanal yaratish bor. Mana shuni ustiga bosasiz. Bo'ldi, mana kanal yaratildi. Botdan ham chiqasizda. Play Marketga kirib, YouTube deb yozasiz. YouTube'da formasida bu YouTube'dan video qo'ymaysizda, shundan bemalol qo'yasiz. Men hozir tortganligim uchun sizga tort chiqadi. Mana shuni tortasizda. Ustiga bosib, men tortganman, yangilashga. Unda tortganligim uchun uni ichida kirasizda. Hozir kiramiz mana. Mana bu shahar profilim o'zimni. Menga biznes anavlar ochilgan, hammasi ochilganda endi o'sha yangi ochgan akkauntingizni, Gmailingizni ustiga bosasiz. Mana sizning saytingiz hali 0. Video qo'yishdi. Hozir hamma narsa 0. Hamma narsa chotka, statistika, mana sizga ochilmagan bo'ladi bu. Mana ism, rasm, pasm, familiya ochsin. Nimaniki qo'ysangiz ham mana shu yerga. Ana fon hamma narsani qo'yganingizdan keyin video yoqqan bo'lsa like, podpiska, follow bosib ketamiz. Shuncha harakat bekor ketmasin.